Assalomu alaykum. Every day yoki every day. Adilni yoziladimi yoki birgami? Qaysi biri to'g'ri? Ikkalasi ham to'g'ri. Every day adilni yozilsa har kuni degani. I brush my teeth every day. Men har kuni tishimni yuvaman. Every day birga yozilsa har kungi oddiy degan ma'noni bildiradi. He doesn't like talking about his everyday problems. U o'zini har kungi muammolari haqida gapirishni yoqtirmaydi.